yaptı mı onu? Oruç kılıyaptı mı? Müslüman, Müslümanlı balası kılıyaptı şu narsani. Bu bizde bo'layotgan voqealar bu. Endi sal narroqdan eshiting. Saudiya tomonlardan eshiting. Bir do'stlarimiz yaqinda bir oycha bo'ldi, umra safariga borib kelishdi. Oilavi 7 kishi, ayoli, bolalari, qizlari. Madinada bir sumkammi bir akamızlaga berib qo'ydi, mana bu sizda turib tursin deb berib qo'ydim dedi. Pulim, pasportlarim bir 15-20 ming dollar solingan sumkam. Sumkacha pasportlarim turib tursin. Madinadan Makkaga qarab jo'nadik. Miqotga borganda tushib tahoratlarni qilamiz deb avtobusdan tushdik. Aka sumkamni berib yuboring desam, "Ye, sumkangni berganman o'zingga, menda yo'q sumkang" deyapti dedi. Aka hazillashmang. Pasportim, pullarim shunda. Hali 10 kun safarim bor. Bu siz meni ahvolim chatoq bering, hazillar. "Yo'q, berganman" deyapti dedi. Nima qilarimni bilmaymiz. Avtobus shoferiga qaytaylik, sumkam qolib ketgandir, shohdan top kelamisan, avtobus shoferi unamayapti dedi. Yo, bormayman, men shuncha yo'lga qaytmayman. Sheriklarga sizlar ketaveringlar. Biz o'zimiz taksida borib sumkani qidirib top kelamiz desak, ular unamayapti. Shu yerga kelganda sizlar tashab ketmang. Shunaqa mojarashtirsak, politsiyaskiy mashina keldi. Nima bo'lyapti? Nima bo'ldi? Hammasini tushuntirdik. Avtobus shoferini chaqirdi-da, bor, bularni Makkaga qarab hozir 28 km yursang, razvorot bor, shu yerdan qaytib Madinaga olib borgin, bo'lsa sumkasini topfasin endi. Nima qiladi safarda? Qiynalib yurmasin deb shofyorni ko'ndirdi, borib 28 km razvorot qilib Madinaga bordik. Gasinsalarga yugurib 50 50 umidim bor edi dedi. Shu yerda qolgan bo'lsa kerak, kimdir olib qo'ygan bo'lsa kerak deb borsak, xonalarga kirsak hech qanaqa sumkadan asar yo'q. Tamom umidim uzildi. Nima qilarimni bilmayman. Shunaqa ko'zim moldi qorong'ilashib ko'chaga chiqdim. Naroqqa borsam, bir do'konning oldida yo'l chetida bir yigit meni sumkamni mana shunda ko'tarib turibdi deydi. Xursand bo'lib ketdim, borib, "Mana bu sumkam, sen, men seniki bo'lsa, mana sumkang, men egasini qidirib turibman, menga bu sumka kerak emas" deydi. Oldim, ossam, ichi ochib ham ko'rilmagan deydi. Dollarlar qandoq turgan bo'lsa, shunda turibdi, pasportlar qandoq shunda turibdi. Xursand bo'lganimdan bir so'yinchi beraman deb 200 dollarni sug'urdim-da, alginga bersam, kulib, "Ya do'stim, menga puling kerak emas, shu Makkaga borganda meni duo qilib qo'ygin" deyapti deydi. Bu mana bu haromxo'r masjidlarda musulmonlarning narsalarini o'g'irlayotgan bu haromxo'r musulmon bo'lsa, unda u kim? Qaysi birini musulmon deymiz? Qaysi birini xudodan qo'rqadi deymiz? Butun dunyodagi xunirezlik, butun dunyodagi qabohati jinoyatlarni shu xudodan qo'rqmaganlar qilmayaptimi? Hammasini shular sodir qilmayaptimi? Otasini urgan ham shu, xudodan qo'rqmagan, xudoni bilmagan. Taloq qilayotgan ham shu, xudodan qo'rqmagan. Zino qilayotgan ham, fohishalik qilayotgan ham, tug'ilgan bolasini latoy kanallarga tashab ketayotgan haromxo'rlar hammasi shu, xudodan qo'rqmaganlar qilmayaptimi shuni? Aroq sotarlarni pulini ko'paytirayotgan, ularni biznesini rivojlantirayotgan shu xudodan qo'rqmaganlar qilmayaptimi? O'shaning uchun Alloh taboraka va taolo, "Ey musulmon bandam, xudodan qo'rqqin" deyapti. "Va amma man xofa maqoma robbihi va nahan nafsi anil hawa fa innal jannata kiyal ma'va." Jannatni va'da qilyapti kimga? Xudodan g'oyibona qo'rqqan. Assalomu alaykum va qadamlarga hasanat to'ralar.
Ammo kimiki deyapti. Va amma man kimiki, u erkek mi, ayol mu, yaş mı, karı mı, farkı yok. Şah mı, gado mı, boy mı, fakir mi, sağlam mı, dertmen mi, kim bo'lishdan kat'i nazar Allah'ını dergahı da hisob kitobdan qo'rqsa, nafsini günahlardan tiysa, nafsini mani xohlamayapti bugün, qani eting, nafsi kim rozi qildi, shu paytgacha kim rozi qila oladi? Va ma ubarriyu nafsi innan nafsa la'ammaratun bisu, sura Yusufda. Men nafsimni poklamayman deyapti. Chunki bu nafs faqat yomonlikka buyurguchi narsadir deyapti. An nafsu ki sanamukal akbar, sani nafsing sani eng katta xudoyingdir deyapti. Hozir insonlar shu nafsni rozi qilaman deb nafsi quliga aylanganligi uchun oxiratiga harakat qilmayapti, qabriga, mahsharga, taroziga, hisob kitobga, pilsorotga hech qanaqa tayyorgarlik qilayotgani yo'q. Nima? Shu dunyoda bo'lsa bo'lib qolsin deyapti. Nima bo'lsam shu dunyoda bo'lay deyapti. Birodarimiz yangi mahalladan uchastka berilgan, yonimda bir hoji buvaga qo'shni bo'ldim deydi. Ertasi kuni kelsam, meni uchastkamga 1 metr mi, 1.5 metr kirib qoziq qo'yibdi deydi. Ey hoji bu, bu meni yerim, bu buyoqqa kirib ketibsiz, meni territoriyamga o'tib ketibsiz. Desam, "Ye, falonsan, tugunsan" deb haqorat qilib, "Ye, kechirasan, bilmay qoldim" deyish o'rniga haqorat, "Ey xudodan qo'rqing, oxiratni o'ylaysan, o'sha oxiratdagi jannat pannatining hammasini senga berdim, menga shetib bersang bo'ldi" deb turdi deydi. Hojini gapi bu. Kecha kafan kiyib Ka'batullohga borib yig'lagan, tavba qilgan insonning gapi bu. Alkash gapirayotgani yo'q buni. Ay endi bu shunday deb turgandan keyin ko'chadagi alkashdan nima umid qilamiz? Xudo qo'rqib, Xudodan qo'rqmagandan nimani umid qilamiz? Nafsini haromlardan, gunohlardan tiysa, fa innal jannata hiyal ma'wa, uni boradigan joyi jannatdir deyapti. Yettita toifa insonga payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam arshni soyasidan boshqa soya yo'q kunda soyanishligini va'da qilingan yettita toifa insonlar bor. Shulardan bittasi birortangizni bir sohib jamol ayolingizdan ko'rkamroq, kelishgan chiroyliroq ayol, "Sen men bilan birga bugun nafsimni qondirgin, men bilan zino qilgin" deganda, "Ey sen nima deyapsan? Men Xudodan qo'rqaman" deb qaytgan erkak kishiga jannatni arsh soyasidan va'da qilyapti. Agar shu ish hayotingizda bo'lgan bo'lsa, shu Xudodan qo'rqqanligingiz uchun shu gunohdan qaytgan bo'lsangiz, sizga jannat muborak bo'lsin. Lekin buni hozir musulmonlar pul berib qilyapti-ku. Borib, kelishib, gaplashib, nikohidagi xotin qolib, bu yerda fohishalar bilan nafs qondiryapti-ku. Jannat qayerdan u? Va amma fa amma man tagha va asara al-hayata ad-dunya fa innal jahima kiyal ma'waga tushtirdi-ku bu. Xudodan qo'rqaman deyish oson, chunki biz bunga ko'nikib ketganmiz. Tilimiz ko'nikib ketgan. "Ha, Xudodan qo'rqaman. Bitta ishimizni ushavalamizda, demak, men shuni qildimmi? Xudodan qo'rqqanligim uchun qildim", deyapmiz. "Bitta narsadan, kichkina narsadan qilmadingmi? Shuni Xudodan qo'rqqanligim uchun qilmadim", deyapmiz. Lekin undan boshqa qancha qilib yurgan ishimiz, qancha qaytmayotgan ishlarimiz bor. O'sha narsa bizlar Xudodan qo'rqishimizga dalolat qiladimi? Haqiqatda ham Xudodan qo'rqamizmi? Alloh subhanahu va taolo, "Ey mu'min bandam, mandan qo'rqqin" deb turib, undan keyin ketadi aytayaptiki, "Val tanzur nafsum ma qaddamat lig'od". Har bir nafs, har biringiz deyapti, ertaga qabr uchun, mahshar uchun, hisob kitob uchun, pilsirot uchun qo'liga nima olganiga qarasin deyapti. Qaranglar deyapti, qo'linglarda nima bor? Allohning dargohiga olib boradigan. Aksariyatimiz hali namozimiz yo'q-ku. Kecha 5 mahalla o'qimaganimiz yetmagandek, bugun bomdodni ham o'qimadik-ku. Birozdan keyingi peshinni ham o'qimaymiz-ku. Kecha ibodatsiz o'tkazganimizdek, bugungi kunimizni ham ibodatsiz o'tkazadiganlar bor-ku. Ichimizda kecha arog'i bo'kib ichganlar bor-ku, bugun ichadiganlar bor-ku, chekib yurganlar bor-ku. Shulardan ham so'rang, Xudodan qo'rqaman deydi. Bizlar bu narsani faqat
o'rtamizdagi oldi berdilarda quda andalarimiz o'rtalaridagi mojarolarni ishlatamiz xolos buni. Ey xudodan qo'rqmaysizmi? Xudoga nima deysiz deymiz. Lekin buni aytish oson, xudodan qo'rqish oson emas bu birodarlar. Bu qalb ishi bu. Bunga banda o'zi bir yo'lga sola olmaydi. Xudodan qo'rqqan inson boyagindaqa bo'ladi. Yetti yot begona joyda yetti yot begona insonni sumkasini tortib olib ichida 20 ming dollar turganda o'shani cho'ndi. Bizlarni masjidimizda haligi masjidlarimizda to'plik o'g'irlayotgan insonlarning qo'liga tushsin o'sha sumka, uni qiyomatda topadi keyin. Hisob kitobda topadi. Ungacha topolmaydi. Yana Xudo taolo qo'linglarga qaranglar, nima tayyorgarliginglar bor deyapti. Nima qildinglar? Men o'shaligi Jizzaxning Yangiobod tumanida 80 yasharlik otani urayotganligini butun internetda namoyish qildi, ko'rgan bo'lsanglar. Farzand o'zini otasini palonchi jinni maysarani o'g'li deb so'kiyapti. Farzand otasini so'kiyapti. Otani og'zidan chiqayotgan gapdan anglash mumkinki, otani aqli ketgan, aqli zoyi bo'lgan. Jinni bo'lgan. Men aytayapmanki, bu otangni jinni qilganda sen badbaxt jinni qilding deyapman. Kecha seni boqaman, seni uylantiraman, seni odam bo'lsin deb qancha harakat qilib dalada ketmon chopib, topsa topib, topmasa xijolatlar bo'lgan kunlar yo'qmidi? Yana eng achinarlisi shuki, o'sha urayotgan otani urayotgan oqpadarni yonida xotini unga dalda bo'lib turibdi. Ey dadasi, xudodan qo'rqing. Bugun otangizni ursangiz ertaga bolalarimiz o'zimizni urmasin, xudodan qo'rqing. Axir otangizku deyish kerak edi. Lekin u nima deyapti? "Ey o'lib ketingi" deyapti. A sen badbaxtni kecha shu otangizku kelinlikka tanlagan. Seni uyiga kelin bo'lib tushurganda qancha xursand bo'lgandi-ku bu ota. Endi seni qilgan xizmating qaynatanga shumi? Qo'lingdan kelgan kelinlik iffating shumi? Senga butun dunyolarni men o'zim ko'ra olmadim shuni. Telefonda uzib-uzib to'xtatib, ichim larzaga yig'lab ko'rdim. Ya'ni eng achinarli ta'sirlisi videoga olayotgan bola, "Ey palonchaka, qarang, otasi uryapti" deyapti deb. Men shu yerda men chidolmadim. Yosh bola farzandni otasiga nima qilayotganiga fahmi yetib turibdi. "Qarang, otasi uryapti-ya" deyapti. Men shu yigitni Xudodan qo'rqadi deb kim isbot qilib bera oladi? Aytinglar. Qilayotgan ishi Xudodan qo'rqishiga dalolat qiladimi? Boyam aytdim. 74 yoshli kampirni urib o'ldirgan yigit Namanganda Xudodan qo'rqadimi? Shuni otasi, onasi Xudodan qo'rqishligini o'rgatganmi? Shu ishni qilgan bo'lsa Xudodan qo'rqqanligi uchun qildimi?